Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bugun sizlarga tayyor bo'lgan ish romlarini narxlari bilan tanishtirib o'taman. Общий jami summasi 14 millionlik ish bo'lgan. Plastmassa romlar va balkon alyumin eshiklar qo'yib berganmiz. Bu romimiz 135 ga 150 razmerdagi rom, 2 qavat oq ayni podokonniklari bilan tayyorlab qilib berilgan. Ikkita shu razmerdan ichkarida yana 80 ga 140 lik ikkita kichikroq romimiz bor. Bittadan splashnoy ochilish qilib qilib berilgan, bitta atkidnoy va bitta prostoy ochilish bilan. İkkita bir xil razmerda 80 ga 140 razmerdan 2 qavat oq ayni bilan 35 lik podokonniklar bilan qo'yib berilgan. Bu tomonda balkon eshigimiz bor, alyumindan 2 qavat stiklo paket bilan tayyorlab qilib berganmiz. Ozgina hali ligirovka ishlari bor. Atvetkalar qatirish kerak. Zamovlarimiz juda sifatli balonlilardan qo'yganmiz. Ishlashlari yaxshi. Razmeri 115 ga 250 razmerda bo'lgan. Bu razmerimizdan bir dona yana bitta 85 ga 250 razmerdan yana bitta eshigimiz bor. Bu ham 2 qavat oq aynik stiklo paket balkon profildan yasab berilgan. Framugasi primichkasi 2 xil bo'lgani uchun narigini to'g'riladik. Kichikroqiga 250 qildik. Tevasini to'g'rilaymiz deyishdi. Ruchkalarni yaxshi ruchkalardan qo'yib berilgan 2 qavat oyna. Zamoylari zo'r ishlaydi, albatta silindrli, balonli ochilib yopilganda yengil yopib ochiladi. 4 tadan petla qo'yib yasab berganmiz. Bu romimizdan 3 ta bor 145 ga 170 razmerda. Dvaynoy ochilish qilib berilgan, stiklo paket 35 lik podokonnik qo'yib berilgan. Bu razmerimizdan 3 dona bor. Bitta, ikkinchisi bu yon tomonda. Bunda ham xuddi shunaqa 2 qavat oq aynik podokonnik 35 lik atkidnoy ochilish. Oxirgisi mana bu tomonda. 3-chi romimiz. 145 ga 170 razmerdan. İçki tomondan sal ko'rsatishga harakat qilaman. Sal yorug'lik kamroq lekin ko'ringanicha ko'rsataman. Xullas 35 lik mana podokonnik qo'yib berganmiz. Akfani o'zinikidan. Iloji boricha penalarni to'lig'icha urdik. Ochilishi mana bitta obichni ochilish va kerakli bo'lgan paytda saydentlar, rezinkalar poli akfani o'zinikidan qo'yib berganmiz. Bitta obichni ochilish kerak bo'lgan paytda fortichka qilib ochsa ham bo'ladi. Atkinnoy, dvaynoy atkinnoy qilib berganmiz. Sifati juda yaxshi. Zarur bo'lgan paytda fortichka o'rnida ishlatsa bo'ladi. Akfani o'zining mahsulotlaridan to'lig'icha foydalanilgan. Keyingi romlarimizni ko'rsatamiz. Ular ham xuddi shular bilan bir xilda 35 lik podokonnik qo'yna qo'yilgan. Hozir ichkari tomonidan bularni ham ko'rsatishga harakat qilaman. Ichkariga o'tamiz. Bularni ham atvetkalarni qo'yish kerak, qorong'i tushmasin deb sal video qilib olyapman. Mana 35 lik podokonnik qo'yib berganmiz. Penalarni ham plotni qilib urib, taylari bilan penala berdik. 145 ga 170 razmerda. Bunda mana bular 35 lik podokonnik, dvaynoy atkidnoy. Stiklo paket. Bularni ko'rsatdik. Narigi xonaga o'tamiz, ularni ham ko'rsatib o'taman. Ikkita 80 ga 140 lik romimiz bor. Bittasi dvaynoy atkidnoy, bittasi prostoy ochilish qilgan. 35 lik podokonnik, juda mustahkam bo'lib qatida penalar mustahkam ushlayapti. Bitta prostoy ochilish, zarur bo'lganda mana bunaqa atkidnoy fortichka qilib ochsa ham bo'ladi. Oxirgi romlarni ko'rsatamiz. Ichkari tomonda 135 ga 150 razmerdan 3 ga bo'lib yasalgan. Podokonnik 35 lik. Ularda ham atkidnoy mexanizm qo'yib berilgan. Akfani o'zini poli mahsulotlardan foydalandik. Mana bunaqa fortichka qilib ishlatsa bo'ladi. Do'stlar, agar shunaqa zakazlar bo'ladigan bo'lsa, WhatsApp, Telegram orqali murojaat qilsalaring bo'ladi. Iloji boricha sifatli qilib yetkazib berishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.